trading sohasini chetga o'rganmoqchi bo'lgan yoki bilimlarini yana ham oshirmoqchi bo'lgan do'stlarimizga sovg'a bugungi video. Faqat oldindan aytib qo'yay do'stlar, yaqinlaringiz bilan bo'lishishni unutmang. Siz bilan mandan ularga sovg'a bo'lsin bu video. Dadosh, qattan yana ma'lumot olsam bo'ladi degan savolingizga javob olasiz bugun. Xo, ko'radigan hamma saytlar telefoningizning brauzeri yoki kompyuteringizning brauzerida ham bir xil chotki ishlaydi. Demoqchimanki, har doim hamma joyda siz bilan birga yuradi bu yordamchilar. Bo'sh vaqtingiz paydo bo'ldi deguncha ozgina o'zingizning foydangiz uchun ko'z tashlab qo'yishga erinmang. Hammaga salom internet, sizlar bilan Dado. Bu resurslardan biz ham muntazam foydalanib kelamiz. Shuning uchun bemalol sizga tavsiya qila olamiz. Bitta kichkina minus tarafi bor. Bu saytlarning hammasi chet tilida. Aytmoqchimanki, rus va ingliz tillarida. Lekin buni zarari yo'q. O'zbekcha qilishimizga Google Chrome yordamchi bizga. Oldingi videolarimdagi gaplarimni isboti sifatida aytvoman. Hamma kerakli ma'lumotlar ochiq manbalarda bor. Hozir beradigan saytlarimda sizga info tsiganlar pullayotgan darslarida yo'q narsalar tekinga tiqilib yotibdi. Shunga bemalol miyangizga siqqanicha olavering. Faqat sal tarjimasiga ko'nikmasangiz bo'lgani. Qo'shimcha darslar va tuganmas bitmas ma'lumotlar zaxirasi. Birinchi ko'radigan saytimiz bu binguru.net. Oldindan aytaman, bu ochiq manbalar. Hech kimga hech narsa to'lamaymiz. Olib ishlatamiz. Boshlashimdan oldin aytmoqchiman do'stlar. Bu videoga hech kim hech qanaqa ssenariy tayyorlamagan. Faqat mana shu boshlanishini ozgina qog'ozga tushirib oldik, do'stlar. Boshida har xil degan gaplarni eshitmasligingiz uchun. Dalsa uje qo'ldan kelgancha to'g'ri tushuntirishga harakat qilaman. Xullas, bugun o'zimiz ishlatadigan saytlarni sizga tanishtiraman. Asosiysi ikkita. Shuni o'zi yetib ortadi sizga, atvichay. Shuning uchun birinchi ko'radiganimiz bu Binguru. Agar xatolar bo'lsa, hozirgi gaplarimda kommentariyada qoldirsangiz, men sizga keyingi videolarda to'liqroq tushuntirishga harakat qilaman. Xullas, hozir ko'rayotgan bo'lsangiz, ruschada, hammasi ruschada. Buni o'zbekchaga o'tkazishimiz. Xullas, funksional knopkani bossak, perevesti o'zbek. Mana shu o'zbekcha tayyor turibdi. Siz misol uchun mana 2 nuqtacha, 3 nuqtachani bossangiz, выбрать другой язык. Выбрать другой языкда o'zbekchani mana bu spiskda tanlab olishingiz mumkin. Gotovo. Birinchisi, binary opsion maytab. Binary opsion maytab kirganingizda ko'rasizmi, sarasi ruschaga o'tib qoldi. Sarasi o'zbekchaga o'tkazasiz, dalsa tushurasiz. Misol uchun, bu yerda hammasi pog'onaga bo'lib tashlangan, misol uchun. Xuddi 1-sinf, 2-uchinchi sinf shunga o'xshagan narsalar. Birinchi daraja 15 ta mavzu. 15 ta mavzu. Любой bitasi krasa, сразу yana o'zbekchaga o'tkazasiz. Atiqa, bizet misol uchun 15 minut, 20 minut yoki yarim soat bemalol vaqtingizni ajratib, o'tirib o'qib chiqsangiz bo'ladi. O'zingizga misol dunyo qarashingizni realni kengaytiradigan temalarga to'xtalgan betda. Xullas, har bittasini hozir ochib, o'qib berib turmayman. Ну, ko'rib turganingizda, mana bu misol uchun bu справочник трейдера, бинар опционов, mayda shuda, unaqa narsalarga qaramasangiz bo'ladi, faqat mana shu akademiya, fundamental, mana bu 12-chi qarasangiz bo'ladi. Bu yerda уже o'zlarini reklamasini tiqib tashlagan, shuning uchun. Yaqinda shu aqlli bo'lasizlar, o'zingizlar to'g'ri tushunasizlar. O'tirib, ozgina ko'lisa, odamga foydasi tegadigan rus ham ko'p narsa bor betda. Shuning uchun hozir bu saytda ko'p tiqilib qolmaymiz-da. Так, Binguru-ga qaytamiz. Price action, maytab, binary opsion maytabi, price action va forum bor. Forumni oldingi birinchi videolarimni ko'rgan bo'lsangiz, forumni aytganman. Pasti 9 mingta, 8.5 mingta uchastnik bor ekan. 8.5 mingta uchastnik o'zini fikrlari, o'zini dunyoqarashi yoki strategiyalarini bo'lishadigan joy. Ko'rgan bo'lsangiz, misol uchun 60 sekund, 5 minut, 10 minut, 15 minut, 1 soat kunni tugashiga yoki торговля по новостям, yengilliklarda торговать qilish uchun перевести на узбекский mana o'zbekchada bularni fikrlarini ham o'qishingiz bo'ladi. To'g'ri, сразу aytaman. Tarjimasi sal bo'lsa ham qishiyadi. Hamma tildan bir xil qilib perevod qilib bo'lmaydi. Shuning uchun to'g'ri tushunib ishlatasizlar. Xullas, ikkinchi ko'radigan saytimiz traderblog.net. Sizlarga endi bu zavatoy sayt. Men sizlarga сразу tavsiya qilaman. Forex traderimisiz, binary opsion traderimisiz, finansiy grамотностьni oshirmoqchi bo'lsangiz, mana shu saytga kirib, yana ruschadan o'zbekchaga o'tkazishingiz kerak. Ruschadan o'zbekchaga o'tkazganingizdan keyin aytmoqchiman. Bu saytni yaratuvchilari har kuni ma'lumot berishga harakat qilishadi. Xullas, buni ham ruschaga o'tkazamiz, ruschadan o'zbekchaga o'tkazamiz. Maslaga to'g'ri aytaman. Dunyo qarashingiz vaqtim boshqacha bo'ladi. Betim shuncha ma'lumotlarni tekindan tekin chiqaryapti. Bir tin so'ramaydi sizdan, misol uchun, hammasi misol hayki nashi yaponskiy svechi. Kirilida, olilida o'qinglar. Misol uchun, telefoningiz bor, to'g'rimi? Telefoningizga kirdingiz, telefoningizdan perevod qildingiz, o'tirib o'qiyapsiz, to'g'ri? Tarjimasi o'ziga sal g'alatiroq bo'ladi, nu ma'nosi o'zgarmaydi undan. Ma'nosi umuman o'zgarmaydi. Kim borib, birovlardan pul to'lab, xuddi mana shu narsalarni
pulga sotib olganingizdan ko'ra. Undan ko'ra telefoningizni yoniga, misol uchun noutbuk olasiz, ozgina yig'ib, to'g'rimi? Bugun misol uchun targ'ibat qilib, pulingiz yo'q qilgandan ko'ra yoki borib, adiga trading xudolariga olib borib to'laganingizdan ko'ra, noutbuk yoki kompyuterga pul yig'ib, depozitingizga pul yig'ib, sekin o'tirib aytadim ku boshida. Hech kim sizni miyangizga, hech kim o'zini strategiyasini yoki o'zini dunyoqarashini solib qo'yolmaydi. Faqat o'zingiz qarab o'rganasiz. Krilida vot realno bugun videoni cho'zib tashlamaydi. Kalta bo'lsin bu video, no maksimal foydali bo'lsin. Sizlarga adushay bo'lib, realno olinglar, foydalaninglar. Hech kim sizdan hech narsa qizg'onayotgani yo'q. Masalan, indikatorlar, texnik tahlil, masalan, narxlar bo'yicha harakatlar, price action. Любой bitasiga kirasiz, kirganingizdan keyin сразу o'zbekchaga o'tqizsiz. Tamom, hammasi tayyor. Biz ham har kuni o'qiymiz, har kuni ochamiz, har kuni ko'ramiz mashinalarni. Olinglar da foydalaninglar. Mandan sizlarga, bizani komandadan sizlarga adushiy sovg'a. Joningizlar omon bo'lsin. Sizlar bilan dado bo'ldi bizda. Capitão de areia, capitão de areia.